Barchangiz o'g'irlangan hayot bilan yashadingiz. Bu gapni treylerda birinchi marta eshitganimda etlarim jimirlab ketdi. Bu shunchaki bitta yovuz qahramonni gapi emas, buni ortida juda ham bitta katta hikoya yashiringan. Va yangi chiqqan treylerlarni qayta ko'rib chiqqanimda yana bir narsani payqadim. Balki bizga bitta emas, balki ikkita Doktor Doom ko'rsatilayotgan bo'lishi mumkin. Hammaga salom, sizlar bilan Makroes. Bugungi videomiz sal boshqaroq bo'ladi, ya'ni boshqa videolarimga o'xshamaganroq bo'ladi, chunki sizlarga teoriya beraman. Ya'ni internetda chiqayotgan Doktor Doomni ko'zlamaga ikkita Doktor Doom bo'ladimi degan mavzu doirasida sizlar bilan gaplashamiz. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar, like bosinglar va sahifamizga obuna bo'lib qo'yinglar. Qani bo'lmasam boshladik. Bilasizmi, birinchi treyler chiqqanda menda shunday tuyg'u bor edi. Fantastik to'rtlik yerga yolg'iz kelmagan. Ular bilan Doktor Doom ham bor. Bu yangi treylerda buni 100% tasdiqlovchi narsa yo'q, lekin bir nechta detal meni yana o'sha fikrga qaytardi. Eng qizig'i esa kostyum. Filmda Doomning ikkita mutlaqo boshqa kiyimi bor. Biri o'sha siz ko'rgan kuchli jangovar zirh. O'sha kostyum bilan Thor bilan jang qiladi. Ikkinchisi esa D23 tadbirida rasman ko'rsatilgan boshqa kostyum. Va agar diqqat qilsangiz, bu aynan Fantastik to'rtlik birinchi qadamlar filmining titrlardan keyingi sahnasidagi o'sha kiyim. U Franklinning oldida niqobini yechganda kiygan. Shu joyda savol tug'iladi. Ikkita kostyum bu ikkita Doktor Doom deganimi? Bu unchalik oddiy emas. Keling komiksda bu qanday ishlaganini eslab olamiz. Secret Wars'dan oldin Time Runs Out sujetida Doktor Doom inkursiyalar haqida Illuminati orqali bilib qoladi. Ular buni butun dunyodan yashirishgan, chunki aynan uning o'z yurti Latveriyaning o'zida inkursiya sodir bo'ladi. Bu esa odatdagidek qizil emas, ko'k rangda. Bu esa multikoinotda xarita chizuvchilar borligiga ishora. Doktor Doom vaziyatni his qilib o'ziga Rabum Alal degan nom qo'yadi. Butun bir kult yaratadi. U yerda Qorasivon va boshqa ko'p kishilar bor. Ular birgalikda inkursiyalarni to'xtatishga urinishadi, lekin tez orada Doktor Doom tushunadi. Bu yo'l bilan hech narsa hal bo'lmaydi. Shundan keyin u molekulyar odam yordamida vaqt sayohatini boshlaydi. Va ana shu sayohat paytida aslida Doktor Doomning o'zi inkursiyalarni boshlab yuboradi. Keyin o'sha Rabum Alal Beyonderlar kuchini oladi. Battle World'ni yaratadi va Imperator Doomga aylanadi. Ya'ni ikkita alohida odam emas, bu bitta Doom, faqat kelajakdagi o'zi. Agar Doomsdayda ham shunga o'xshash narsa ko'rinsa, unchalik ajablanmang. Bunday bo'lish ehtimoli esa juda ham katta. Biz allaqachon vaqt sayohati va multikoinot bilan tanishmiz. Fantastik to'rtlik kelgan olam 1965-yillar atrofida qolib ketgan. O'zlari esa 2028-yilga kelishgan. Vaqt bu qahramonlar uchun juda egiluvchan tushuncha va bu Doktor Doom uchun ham xuddi shunday amal qiladi. Ehtimol biz ko'rgan marosim kostyumidagi Doom bu hozirgi fantastik to'rtlik bilan hamkorlik qilishga urinayotgan, inkursiyalarga haqiqiy yechim izlayotgan Doom. U rostdan ham yordam bermoqchi va aynan o'sha lahzada paydo bo'ladi uning kelajakdagi versiyasi. To'liq zirhda. U hammasini ko'rgan, biladiki bu odamlar hech narsani hal qila olmaydi va o'ziga o'zi aytadi. Bo'ldi, endi men qilaman. Boshqa bir nazariya, balki Doom eng boshidanoq aldab kelmoqda. Fantastik to'rtlikning titrlaridan keyingi Sue bilan tanishgan kunidan boshlab u ularni sekin-asta manipulyatsiya qilib kelgan. 616-olamga ham borib, u yerdagi barcha qahramonlar haqida ma'lumot to'plagan va endi hammalari X odamlar olamiga kelganda uning niqobi tushib qoladi. Balki aynan o'sha yerda yangi qasoskorlar minorasida Doom yashirmoqchi bo'lgan narsa oshkor bo'ladi va shunda hamma bir vaqtda tushunadi. Asosiy tahdid aslida shu odam ekan. Thorni Stormbreaker bilan urib, keyin pastga uchib tushayotgan lahzani eslaysizmi? Ba'zilar buni ko'rib, Thor uni yiqitgan deyishdi, boshqalari esa yo'q. Bu Steve Rogers, u Mjolnirni uloqtirgan deyishdi. Bu ham juda kuchli variant. Chunki o'sha sahnada Thorning yonida Steve ham bo'lishi kerak. Va endi men shaxsan topgan eng qiziq variant.
balki bu Doom umuman boshqa hech narsa qilmagan. U shunchaki o'z olamini qutqarishga urinayotgan oddiy qahramon. Suyushtorim oldiga boradi, inkursiyalar haqida aytadi, fantastik to'rtlik bilan chin dildan 616-olamga keladi, qasoskorlar bilan uchrashadi. Vaqt o'tishi bilan u ularning tarixini o'rgana boshlaydi. Qasoskorlar Thor, Steve Rogers necha marta taqdirini buzib, o'z sevgilarini qaytarib olishgan. Steve Rogers o'tmishga qaytib, u yerda qolib ketgan. Natijada butunlay yangi zamon chizig'i tug'ilgan. Uning sevgisi, uning bolasi bularning hech biri bo'lmasligi kerak edi. Va aynan mana shu inkursiyalarning haqiqiy sababi. Laf bu Gorning qizi. U boshida o'lishi kerak edi, lekin ular abadiylikdan tilak so'rab uni qaytarib olishadi. Franklin ham xuddi shunday. Galactus uni o'ldirishi kerak edi, ular esa uni boshqa joyga ko'chirib qutqarishadi. Suyushtorim ham aslida o'lgan. Franklin uni tiriltiradi va Viktor buni tushunadi. Bu odamlar erishgan hamma narsa aslida yolg'on. Ular o'z taqdirini aldashgan va shu yolg'on bilan ustiga hozir butun multikoinot yorilib ketmoqda. Va aynan shu sabab Doktor Doomning o'sha gapi: barchangiz o'g'irlangan hayot bilan yashadingiz, meni ancha larzaga soldi. Chunki uni o'zi ham oilasini yo'qotgan. Xotinimi, bolasimi yoki onasimi hali aniq emas va u buni juda oson qaytarib olishi mumkin edi, lekin qaytarmadi. Bu o'z taqdiri ekanini qabul qildi. Qasoskorlar esa o'zlarini qahramon deb bilishadi, lekin doimo vaqt bilan o'ynashadi. Tilak so'rashadi, hammani qutqarib o'z sevgilariga qaytib ketishadi. Aslida esa bularning hech biri sodir bo'lmasligi kerak edi va Doktor Doom uchun bu shunday degani: sizning davringiz tugadi, endi men o'z yo'limni tanlayman. Steve Rogers va Thor bilan uning yuzma-yuz kelishi aynan o'sha joyda bo'ldi. Treylerda ko'rgan u pastga uchib tushayotgan sahna va bu sahna menga birinchi Qasoskorlar filmini eslatdi. Tony Stark, Steve Rogers va Bruce Banner uchar kema ustida birinchi marta uchrashganda ham xuddi shunday suhbat asta-sekin qizib borgan edi. Faqat farqi u yerda hammasi tinchlanib qolgan. Bu safar esa tinchlanmaydi, chunki bu Doktor Doom. Va shunda Steve Rogers Mjolnirni Doomga qaratib uloqtiradi, u yiqiladi va aynan o'sha lahzada uning kostyumi to'liq jangovar zirhga aylanadi. Bu shunchaki almashtirish emas, hatto kamari ham butunlay boshqacha bo'lib qoladi. Ikkita mutlaqo boshqa kostyum va Doktor Doom buni sehr bilan bir zumda amalga oshira oladi. Qaysi teoriya to'g'ri chiqishi hozircha aniq emas va hech kim bilmaydi. Lekin bir narsa aniq: bu shunchaki yovuz qahramon emas, bu o'z mantig'i va o'z og'rig'i bor personaj. Sizlarning fikringizcha qaysi nazariya haqiqatga yaqinroq? Izohlarda yozib qoldiringlar va sahifamizga obuna bo'lishni unutmanglar va like bosib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lamiz. Sizlar bilan Makroice bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.